nimasidan bitta plyonkani qo'yiladi. Plyonkani qo'yib, paypog'ini kiyib, yarim soat 25 minut tursa, davleniya bir pastichada o'rniga tushadi. Ana bu ayoqda davleniyani ko'tarilgan paytdagi muolajalardan bittasi hisoblanadi. O'sha yurakda yana nimasi qiladigan odam, masalan, yurakda dorisi Ibn Sino shunday tavsiya qilganki, olma. Eng yaxshi narsa yurakda nimasiga olma. Har kuni o'sh bemor o'shanaqa yuragi behalovat bo'layotgan odamlar bir kunda 3 donadan olma yeyish kerak. Tushundingizmi? 3 dona olma eng yaxshi yurakda tinch ishlatishga. Uchinchisi o'shanaqa odam har kuni 10-11 dona o'riydi, uyitib qo'yib, optova o'riydi. Haliga nima qilingan dudlangani bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Oltin gugurtdan parlangani bo'lmaydi undaqa. Qora optovi o'riydi, dar nimaga kechqurun yuvib uyitib qo'yadi. Har kuni ertalabda o'shani suvini ichib turib, orqasidan o'rigini ertamdan nonushtaga nonga qo'shib yeb olsa, ana yurakda dorisi ana shulardan iborat bo'ladi. Yurakda izma qilmasdan boshqa alay davlanalarga behuda bu bir pasta tushirib qo'yaverish, bir pasta nima qilaverish, ertasiga yana bir sar narsa bilan davlana ko'tarilib ketaveradi. Eng birinchi darajada yurakda davolash kerak. Ana shunday qilsak, xudo xolasa samarasi ulug'roq bo'ladi. Rahmat. Xo'sh. Bo'ldi. Bo'ldi, yetadi. Hoji bo'y shu duo qilib qo'ygandi ko'rib turganlarda. Yo'q, yo'q, men bizni ko'rib turib, shu mulozalarimizdan foydalanganlarda dardiga Alloh taolo o'zi shifo komil ato qilsinki, g'ollarni o'zi bergan shifosi hamisha beminnatdir. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Nimasidan bitta plyonkani qo'yiladi. Plyonkani qo'yib, paypog'ini kiyib, yarim soat 25 minut tursa, davleniya bir pastichada o'rniga tushadi. Ana bu ayoqda davleniyani ko'tarilgan paytdagi muolajalardan bittasi hisoblanadi. O'sha yurakda yana nimasi qiladigan odam, masalan, yurakda dorisi Ibn Sino shunday tavsiya qilganki, olma. Eng yaxshi narsa yurakda nimasiga olma. Har kuni o'sh bemor o'shanaqa yuragi behalovat bo'layotgan odamlar bir kunda 3 donadan olma yeyish kerak. Tushundingizmi? 3 dona olma eng yaxshi yurakda tinch ishlatishga. Uchinchisi o'shanaqa odam har kuni 10-11 dona o'riydi, uyitib qo'yib, optova o'riydi. Haliga nima qilingan dudlangani bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Oltin gugurtdan parlangani bo'lmaydi undaqa. Qora optovi o'riydi, dar nimaga kechqurun yuvib uyitib qo'yadi. Har kuni ertalabda o'shani suvini ichib turib, orqasidan o'rigini ertamdan nonushtaga nonga qo'shib yeb olsa, ana yurakda dorisi ana shulardan iborat bo'ladi. Yurakda izma qilmasdan boshqa alay davlanalarga behuda bu bir pasta tushirib qo'yaverish, bir pasta nima qilaverish, ertasiga yana bir sar narsa bilan davlaniya ko'tarilib ketaveradi. Eng birinchi darajada yurakda davolash kerak. Ana shunday qilsak, xudo xolasa samarasi ulug'roq bo'ladi. Rahmat. Xo'sh. Bo'ldi. Bo'ldi, yetadi. Hoji bo'y shu duo qilib qo'ygandi ko'rib turganlarda. Yo'q, yo'q, men bizni ko'rib turib, shu mulozalarimizdan foydalanganlarda dardiga Alloh taolo o'zi shifo komil ato qilsinki, g'ollarni o'zi bergan shifosi hamisha beminnatdir. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Nimasidan bitta plyonkani qo'yiladi. Plyonkani qo'yib, paypog'ini kiyib, yarim soat 25 minut tursa, davleniya bir pastichada o'rniga tushadi. Ana bu ayoqda davleniyani ko'tarilgan paytdagi muolajalardan bittasi hisoblanadi. O'sha yurakda yana nimasi qiladigan odam, masalan, yurakda dorisi Ibn Sino shunday tavsiya qilganki, olma. Eng yaxshi narsa yurakda nimasiga olma. Har kuni o'sh bemor o'shanaqa yuragi behalovat bo'layotgan odamlar bir kunda 3 donadan olma yeyish kerak. Tushundingizmi? 3 dona olma eng yaxshi yurakda tinch ishlatishga. Uchinchisi o'shanaqa odam har kuni
10 11 dona örüydi, üyüt boyu, optava örüydi ilada. Aliga nima qilingan dudlangani bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Oltin gugumdan parlangani bo'lmaydi undaqaga. Qora optava örüydi, dar nimaga kechqurun duvib üyütib qo'yadi. Har kuni ertalabda o'shani suvini ichib turib, orqasidan örüganin ittamdan nonushtaga nonga qo'shib yeb olsa ana yüreğde doğrusu anaşırlardan ibaret buladı. Yüreğde izme kımasından, başka aley danilinlerge bir hüda, bu bir pasta çürüp koyuruş, bir pasta nümakıl oruş. Yırttasıge yana bir sar nasamdan devlene kütalip git uğradı. En birinci derece yüreğde doğulaşı gerek. Ana şimdi kısık, burak olası, samarası ulara buladı. Rahmat. Hoş. Bo'ldi. Bo'ldi yetadi. Hoji bo shu duo qilib qo'ygandi ko'rib turganlarda. Yo'q, men bizni ko'rib turib, shu mulozalarimizdan foydalanganlarda dardiga Alloh taolo o'zi shifo komil ato qilsinki, qo'llarni o'zi bergan shifosi hamisha beminnatdir. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Nimasidan bitta plyonkani qo'yiladi. Plyonkani qo'yib, paypog'ini kiyib yarım saat 25 minut tursa davlena bir pastisida o'rniga tushadi. Ana bu ayoqda davlenani ko'tarilgan paytdagi mulojalardan bittasi hisoblanadi. O'sha yuragida yana nimasi qiladigan odam, masalan, yuragida dorisi Ibn Sino shunday tavsiya qilganki, olma. Eng yaxshi narsa yuragida nimasiga olma. Her gün uş, bemar, uşanakı, yüreğe beyhalavat buluyorken adamlar bir günde üç tanadan olmayış gerek. Şunu dedim, üç tane olma en yakışı yüreğde tinç işletişke. Üçüncüsü, uşanakı adam her günü 10-11 tane örüydü, üyüt boyu, optava örüydü ilada. Aliga nümen kılıngan, düdülengeni bu muydu? Bu muydu? Altın gücümden parlangeni bu muydu dakika? Qora optovi o'riydi, dar nimaga kechqurun yuvib uyutib qo'yadi. Har kuni ertalabda o'shani suvini ichib turib, orqasidan o'rigini ittamdan nonushtaga nonga qo'shib yeb olsa, ana yuragida dorisi anashirlardan iborat bo'ladi. Yuragida izma qilmasdan, boshqa aley davlinalarga behuda, bu bir pasta tushirib qo'yaverish, bir pasta nima qilaverish, ertasiga yana bir sar narsamdan davlina ko'tarilib ketaveradi. Eng birinchi darajada yuragida davolash kerak. Ana shunday qilsak, xudo xolasa, samarasi ularoq bo'ladi. Rahmat. Xo'sh. Bo'ldi. Bo'ldi yetadi. Hoji bo shu duo qilib qo'ygandi ko'rib turganlarda. Yo'q, men bizni ko'rib turib, shu mulozalarimizdan foydalanganlarda dardiga Alloh taolo o'zi shifo komil ato qilsinki, qo'llarni o'zi bergan shifosi hamisha beminnatdir. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.